Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun amaliy mashg'ulotimizning 3-sini ko'rib o'tamiz. Demak, bugungi 3-chi amaliy mashg'ulot mavzumiz qattiq, suyuq va gaz holidagi xom ashyo va mahsulot moddalardan namunalar olish, o'rtacha namuna olish, tahlil uchun ishchi eritmalar tayyorlash hisoblanadi. Demak, bugungi rejamiz 3 rejani o'z ichiga oladi. Shulardan birinchisi o'rtacha namuna olish, 2 rejamiz qattiq, suyuq va gaz holidagi xom ashyo va mahsulot moddalardan namunalar olish va so'nggi rejamiz tahlil uchun ishchi eritmalar tayyorlash hisoblanadi. Demak, o'rtacha namuna olish qoidalari miqdoriy analiz o'tkazilayotganda quyidagi ketma-ketlikka amal qilinadi. O'rtacha namuna olish va uni tahlilga tayyorlash. Keyingisi namunani o'lchab olish, eritish, aniqlanadigan elementni to'liq cho'ktirish, filtrlash yo'li bilan hosil bo'lgan cho'kmani ajratish, cho'kmani yuvish, cho'kmani quritish va qattiq qizdirish, tortish va so'nggi eng oxirgisi analiz natijalarini hisoblash. Demak, miqdoriy analiz. Ushbu tahlilda ko'pincha ko'p jinsli moddalarning kimyoviy tarkibini aniqlashga to'g'ri keladi. Bunday moddalarni tahlilga tayyorlash uchun o'rtacha namuna olish kerak bo'ladi. O'rtacha namuna olish uchun moddaning fizik-kimyoviy holatiga, uning tuzilishiga, idishda qanday joylashtirilganligiga, shuningdek, mahsulot hajmining katta-kichikligiga bog'liq bo'lib, tekshiriladigan moddaning tarkibini to'la aks ettirilishi lozim. Aks holda tahlil natijasi xato bo'lishi mumkin. Agar modda quruq holda bo'lsa, o'rtacha namuna olish uchun kvadratlash usuli qo'llaniladi. Demak, modda quruq holatda bo'lsa, qanday amalga oshiramiz? O'rtacha namuna olish uchun kvadratlash usuli qo'llaniladi. Buning uchun oddiy yirik bo'laklari maydalanadi va qog'oz sirtiga kvadrat yoki doira shaklida bir tekis yoyiladi. So'ngra bu kvadrat diagonallari bo'yicha 4 qismga bo'linadi va qarama-qarshi tomondagi modda tashlab yuboriladi. Qolgan ikkitasi esa bir-biriga qo'shiladi. Kvadratlash namuna massasi qariyb 25 gram qolguncha bir necha marta takrorlanadi. So'ngra tahlil qilinayotgan modda chinni yoki agat xovonchasida maydalanadi va buyurska solinadi. Shu tariqa hosil qilingan bir jinsli materiallardan tahlil uchun namuna tortib olinadi. Agar modda suyuq yoki eritma holatda bo'lsa-chi? Bunday usul esa o'rtacha namuna olish uchun suyuqlik katta hajmli idishlardan bir necha kolbalarga olinadi. Olingan har bir kolbadagi namunalardan bir xil o'lchamdagi pipetkalar orqali ma'lum hajmli suyuqliklar ajratib, o'lchov kolbasiga o'tkaziladi. Eritma holdagi modda namunasi tahlil qilinadi. Tortim miqdorini aniqlash. Tortim analiz uchun kerakli modda miqdoridir. Tortim miqdori qancha ko'p bo'lsa, elementning nisbiy aniqlash darajasi shuncha ishonchli bo'ladi. Ammo tortim miqdorining ko'p bo'lishining salbiy tomonlari ham bor. Ya'ni cho'ktirish jarayonida hosil qilingan cho'kmani filtrlash qiyinlashadi. Ya'ni yuvish yoki qizdirish uchun ko'p vaqt ketadi. Aksincha, tortim miqdori kam bo'lsa, namunani taroziga tortishda va boshqa operatsiyalarda yo'l qo'yiladigan kichik chetlanish sezilarli xatolikka olib keladi. Shunday qilib, tortim miqdori analiz davomidagi cho'ktirish jarayonida hosil bo'lgan cho'kma miqdoriga qarab tanlanadi. Tahlil uchun ishchi eritmalar tayyorlash. Tekshiriladigan modda sifatida kimyoviy aniq tarkibidagi har xil birikmalar ishlatiladi. Kislota yoki asos bir-bir bilan aniq stixrometrik nisbatda reaksiyaga kirishadi. Turli kislotalar eritmalari aniqlash uchun kislota asosli titrlashda asosiy eritmalarni, masalan, ishqorlarning titrlangan eritmalarini tayyorlash kerak. Buning uchun standart ishchi eritma sifatida oksalat kislotadan foydalaniladi. Bu kislota qattiq kristal modda bo'lib, aniq formulaga ega.
Suvdagi eritmasini uzoq saqlash mumkin. Kerakli normallikka eritma tayyorlashda qattiq kislota analitik tarozda tortib olinadi va o'lchov kolbasiga eritiladi. Demak, ishchi eritmalarda qo'yiladigan talablar. Birinchi talabimiz modda kimyoviy toza bo'lishi, ya'ni tarkibda begona qo'shimchalar 0.5, 0.10% gacha bo'lmasligi kerak. Moddaning tarkibi uning formulasiga to'la mos kelishi lozim. Masalan, kristall gidratlarning formulasida qancha suv ko'rsatilgan bo'lsa, ularning tarkibi shuncha suv bo'lishi kerak. Modda quruq holda saqlanganda ham, eritma holda saqlanganda ham barqaror bo'lishi lozim. Demak, moddaning gram ekvivalent qiymati mumkin qadar katta bo'lgani yaxshi, chunki bu eritmaning normalligini aniq topishga imkon beradi. Ko'rsatilgan talablarga beriladigan moddalar boshlang'ich, ya'ni standart moddalar deb ataladi. Standart ishchi eritma tayyorlashni oksalat kislotasi misolida ko'rib chiqamiz. Dastlab 250 ml hajmda oksalat kislotaning 0.1 normalli eritmasini tayyorlash uchun qancha miqdor oksalat kislotasi kerakligini aniqlaymiz. Mana bu yerda formula berilgan, formulaga qo'yildi. Kislotaning gram ekvivalent quyidagicha bo'ladi. Shuncha miqdor kislota analitik tarozda aniq tortib olinadi va uni voronka orqali 250 ml hajmli o'lchov kolbasiga solib, kolbani yarmigacha distillangan suv qo'shiladi va aylanma harakat bilan erib ketguncha chayiladi. So'ngra kolba belgisi ko'z bilan bir xil balandlikda ushlab turib, suyuqlik meniskin pastki qismini kolbaning belgisiga tekkuncha suvni tomchilab qo'yiladi. Kolbani chayitish yo'li bilan uning ichidagi suyuqlik ajratiladi. Shunday qilib olingan tortimdan 250 ml hajmli o'lchov kolbasi eritmasi tayyorlanadi. Tayyorlangan oksalat kislotaning titrini aniqlaymiz. Mana bu yerda formula keltirilgan, mana bu yerda ishlash usullari keltirilgan. Hurmatli talabalar, e'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda yana ko'rib chiqamiz.